Demak, do'stlar, birinchi jang boshlanish arafasida. Elimsa Jandavlet, Qozog'iston vakili, professional ko'rsatkichi ikkita jang va ikkita g'alaba. Demak, do'stlar, hamyurtimiz Behruz Isroilov Prof MMAda 4 g'alaba va 1 mag'lubiyatni qayd etgan va tarix boshlandi. Mangu kardining birinchi jangi, birinchi kardidagi birinchi jang boshlab berildi. Demak, low bilan boshladi Behruz Isroilov. Ha, aytib o'tdim, u havaskor yo'nalishda O'zbekiston chempionligini qo'lga kiritgan 56,7 kilogramm vazn toifasida. Keyinchalik vaznni bitta yuqoriga ko'tardi va professional faoliyatini aynan ushbu vaznda boshladi. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, hamyurtimizning low kick zarbasini raqib tutib olishga harakat qildi. Ma'lumotlarda aytildi, u grappling bo'yicha Qozog'iston chempioni ekan, shu sababdan balki kurashga harakat qilishi mumkin. Mana bu yerda esa ajoyib low kick Behruz Isroilovdan. Ha, albatta, muvozanatdan chiqara oldi ushbu kuchli low kick. Shuningdek, pankration bo'yicha ham chempion ekanligi aytib o'tildi. Xullas, oddiy raqib emas, hali mag'lubiyatga uchramadi. Ikkita jang va ikkita g'alaba. Bir-biriga munosib raqiblar. Hozircha aynan low kick zarbalari bilan cheklanishdi. Oo. Mana o'ng qo'lini biroz o'tkazib yubordi Isroilov, lekin barchasi joyida. Albatta, raqib erkin harakat qilyapti, go'yo bir Oo! Aylanma zarba demak. Ajoyib. Mana bu yerda esa darhol takedownga harakat qilyapti qozog'istonlik jangchi. Bermaydi, bermaydi, bermaslik kerak. Behruz birgina aylanish bilan ushbu vaziyatdan chiqib ketsa bo'ladi. Mana shunday tizza zarbalari ham kerak. Yaxshi vaziyatni o'z tomoniga og'dira oldi Shohrux. Mana endi qulay vaziyat Isroilovda, to'g'rimi? Nazorat endi Behruz Isroilovda, endi u harakat qilib ko'rsa bo'ladi takedownni amalga oshirishga. Yaxshi. Zarba bilan chiqib ketyapti. Mana shunisi, zarba bilan chiqib ketishi juda yaxshida. Oldinga boryapti Qozog'iston vakili. Yana bir low. Oh, oldingi qo'lini o'tkazib yubordi. Ehtiyot bo'lish kerak mana shunday zarbalardan. Ha, Behruz Isroilov Jasur Alijonov shogirdi hisoblanadi. Eslatib High kick. o'tamiz, qozog'istonlik jangchi haligacha mag'lub bo'lmagan. Mana bu yerda take down amalga oshyapti. Ah, take down Albatta, bu yozildi. Qozog'iston vakili hisobiga gard holatidan jang davom etadimi? Turib ketish kerak Behruz. Ha, hozir turib keta oldi va vaziyatni o'z tomoniga og'dira oldi. Ha, jang gard holatida davom etadi. Biroq endi ustunlik hamyurtimiz tarafida. Albatta, birgina o'sha aylanma uslub bilan holatni o'zini qo'liga oldi Behruz. Bu ajoyib. Hali oldinda vaqt yetarlicha, 2 daqiqa vaqt bor. Raqib ustida har xil uslublarni, zarbalarni qo'llab ko'rish mumkin. Kuchni ham teng taqsimlash kerak, albatta. Yaxshi, mana shunday nazoratni davom ettirish lozim. Imkon bo'lsa, o'sha og'riqli uslubga yoki bo'g'ish uslubiga o'tib ketsa bo'ladi. Imkon bo'lmayaptimi? Mana shunday zarbalar bilan nazoratni ushlab turish kerak. Tirsak zarbalari boshlanyapti. Albatta, bu jarohatli zarbalar hisoblanadi. Ha, uchburchak holatidan ehtiyot bo'lish ham kerak. Buni albatta o'zi yaxshi biladi Behruzni. Hozircha yomon emas mana. Biroz oldinroqqa surilish kerak. Ha, surildi ham. Bosim, Yaxshi. demak, Behruz Isroilov tomonidan davom etyapti. Ma'lumot uchun aytib o'taman, qozog'istonlik jangchi Jandovlet barcha g'alabalarni o'zbekistonlik jangchilarga qarshi qozongan ekan, ya'ni ikkita g'alabasi ham o'zbekistonlik jangchiga qarshi bo'lgan. Bu o'ziga xos revansh jangi, demak. Albatta, agar bugun g'alaba bo'lsa, Behruz Isroilov umuman o'zbek xalqi uchun revansh olib berishi mumkin. Anchagina talofat ko'rganligi ko'zga tashlandi Jandovletni, lekin yaxshi himoyalanyapti. Vaqt ham oxirlab boryapti. Deyarli So'nggi 30 soniya, do'stlar. 30 soniya vaqt qoldi. Ha, birinchi raundda ustunlik hamyurtimiz tarafida deb bemalol ayta olamiz. Nazorat bor, takedown bor, aniq zarbalar bor va parterdagi o'sha katta ustunlik, nazorat borasida. Zarbalar demak. Risk qilib ko'rsa bo'ladi oxirgi 15 soniya, lekin oldinga boryapti qozog'istonlik jangchi. Takedownga harakat. Yaxshi Up up kickni kicklar. amalga oshirdi. 5 soniya. 5 soniya. Yana bir up kick. Navbatdagisi va shu pallada birinchi raund o'z poyoniga yetdi, do'stlar. Yuqoridagi fikrimni takrorlayman, Shohrux, birinchi raund Behruz Isroilovniki bo'ldi. Aniq. Chunki raundning yarmida Behruz Isroilov nazoratni o'sha parterda o'zini qo'lga oldi va umuman bermadi raundning so'ngigacha. Endi esa 1 daqiqalik tanaffus, ikkala jangchiga ham murabbiylar kerakli ko'rsatmalarni berishadi. Ha, albatta, Jasur Alijonov bugun asosiy tashkilotchi va hozir Behruz Isroilovni burchagida ko'ringani yo'q. Uning bundan muhim ishlari bor deb bemalol ayta olamiz, lekin Jasur Alijonov bilan birga faoliyat yuritadigan murabbiylar ham anchagina tajribali va ular kerakli ko'rsatmani bera oladi. Shu o'rinda Jasur Alijonov va uning komandasi haqida biroz so'z yuritadigan bo'lsak, hozirgi kunga kelib Jasur 4 karra jahon chempionini chiqara oldi. Ya'ni to'rtta jahon chempionini, uning ikkitasi yoshlar hamda kattalar o'rtasida: Zafar Asatov, Zafar Rashidov va Xurshida Roziqova. Ajoyib natija. Shuningdek, yoshlar toifasida Avaz Anvarov ikki karra Osiyo chempioni, Samandar Abdurahmonov ham Osiyo chempioni, jahon chempioni. Xullas, shunaqa ajoyib natijalar qayd etilyapti aynan Jasur Alijonov jamoasida. Ikkinchi raundga start berilyapti, do'stlar. Behruz Isroilov hozircha birinchi raund o'ziniki qildi desak bo'ladi. Ikkinchi raundda endi ko'ramiz. Start berildi ikkinchi raundga demak. Yana ichki low kick bilan boshladi Behruz va high kick bilan javob qaytaryapti Qozog'iston vakili. High kick zarbasi birozgina yetmay qoldi. Oldinga boryapti Qozog'iston. Ikkilik zarba, ehtiyot bo'lish kerak mana shunday zarbalardan. Behruz yana bir kuchli low kick va muvozanatdan chiqardi Behruz. Oyoqlarda qizarish yaxshigina sezilyapti Qozog'iston Oldingi qo'lini vakili. ham ehtiyot bo'lish kerak. Zarbalar almashinuvi. Jandavletdan ham ajoyib aniq zarbani ko'rdik. Bermaslik kerak Behruz. Takedownga harakat qilyapti Jandavlet. Ha, aytib o'tdi grepling borasida Qozog'iston chempioni ekanligini. Shuning uchun takedownga bermaslik Lekin kerak. Birinchi raundda greplingni o'zini zimmaga O'tmadi, ishladi. o'tmadi. Mana Va yana bir ajoyib harakat. Burchak uslubidan ehtiyot bo'lish kerak albatta bu yerda. Va uddaladi. Behruz nazoratni qo'lga oldi shu tarzda. Yaxshi, gard holatida jang davom etadi. Asta sekin o'sha oktagon chetiga qadab olgan holda nazoratni davom ettiradi Isroilov. Tanaga zarba, mana shunday zarbalarni yo'llayverish kerak. Birinchi raundda mana shu holat 2 daqiqa vaqt qolganda yuzaga kelgandi. Hozir esa deyarli 4 daqiqa qolganda yuzaga keldi va yetarlicha vaqt bor raund oxirigacha raqibni qiynash uchun. Lekin birinchi raundda anchagina talofat yetkaza oldi hamyurtimiz. Mana o'zingiz ko'rib guvohiga aylanyapsiz. Mana bu ham anchagina talofat yetkazuvchi zarbalar. Albatta. Yana bir kuchli tirsak zarbasi. Up kickdan ehtiyot bo'lish kerak. Grand and pounddan zarbalar ko'ramizmi? Hozircha bunga shoshilayotgani yo'q Isroilov. Mana Jasur Alijonov ushbu liga asoschisi. Garchi ushbu rolda asoschi sifatida mana shu kamerada ko'ringan bo'lsa ham, u aynan shogirdi bilan, yuragi bilan birga bo'lishi aniq. Chunki birga tarbiyalagan albatta Isroilov. Esa Abdurahmon Fozilov ham astoydil muxlislik qilmoqda. Taniysiz bu insonni, tanishtirishga hojat yo'q. Demak, biz oktagonga qaytamiz. Behruz Isroilov, Elimsa Jandavlet qarama-qarshiligi ikkinchi raund, do'stlar. Hozircha yomon emas. Yaxshi. Behruz Isroilov ajoyib harakat qilyapti. Raqib biroz zarbalarni ko'rmayotgandek, o'zi tashlayotgan zarbalarni ham aniqlik unchalik yuqori emas. Mana bu yerda hozir takedown. Nazorat endi Qozog'iston vakilida. Lekin unda kuch poyoniga yetib borayotgandek mening nazarimda. Ha, albatta anchagina toliqdi, chunki himoyada juda katta kuch sarflab yubordi. Mana hozir tayyorgina vaziyatni ham yo'qqa chiqaryapti o'zi osongina. Zarbalar ikkita kuchli. Menimcha burun sindi. Yaxshigina qon oqyapti hozir. Ah, Jandavlet ham o'tkaza oldi o'ng qo'l zarbasini. Ehtiyot bo'lish kerak. Qo'llarni biroz ko'tarish kerak. Mana aylanma round kick Behruz Isroilov. Davom etamiz, do'stlar. Low kick yana muvozanatdan chiqdi. Endi yakunlab qo'ysa bo'ladi bemalol. Albatta, ketma-ket zarbalar. Ah, do'stlar, Behruz Isroilov muddatidan avval g'alaba qozonyapti. Texnik nokaut. Albatta, o'zbek xalqi uchun revansh olindi. Do'stlar, Qozog'iston vakiliga ham tasanno shunchaki, chunki u mardona kurashdi bugungi jangda. Burun sinib ketganini boyagina aytdim, rostdan ham sinib ketdi va bu holatda jangni o'zi parterda turib davom ettirishni o'zi qiyin, chunki nafas olish oson bo'lmaydi va bu yerda ikkinchi raundning oxiriga ham yetib qolgandik. Behruzga esa shunchaki tasannolar, bugungi kardning u birinchi g'olibi. Ha, albatta. Jandavletga sog'liq tilaymiz. Ajoyib jangchi, ko'rganmiz avvalgi ikki janglarini ham. Biroq bugun Behruz Isroilov omadliroq edi, kuchliroq edi va haqli tarzda g'alaba qozonyapti. Albatta, tabriklaymiz Behruzni, murabbiylarini, yaqinlarini va o'zbekistonlik MMA ixlosmandlarini. Albatta, intensiv kurashga boy bo'ldi bu jang. Juda ham vaziyatlar ko'p bo'ldi. Ikkala jangchida ham stoykada ham yaxshi zarbalar chiqarishdi. Vazn me'yori yengil bo'lsa ham, ammo bir menimcha qiziq jang ko'rdik. Mangu ligasiga xos mana shu muxlislar kutgan jang bo'ldi desak bo'ladi. Jasur Alijonov press konferensiyada aytishgandi, jangchilarimiz press konferensiyada trash talk qilishmaydi. Ya'ni mana shu 8 burchak ichida o'zlarini ko'rsatishadi deyishgandi va biz buni guvohiga aylanyapmiz. Demak, jang g'olibi rasman e'lon qilinadi, do'stlar. В этом поединке зафиксирован TKO. Победу техническим нокаутом одержал Октябрь Ташкент, Узбекистан, Бехруз Тимар Исроилов. Mana o'zaro hurmat, do'stlar. Bu sport, bu oktagonni ichidagi jang.